kiniçi kana fahş toluyordu. Çünkü yaxshi bilib olinglar, shunaqa ne fahş ko'payapti, zino ko'payapti, xudo saqlasin, zino ham ko'payapti-da. Zino ko'payapti, eri bo'lib turib yotib qo'yayotgan ayollar bor. Endi men telefonimni olib o'qib bermayu. Bir 3-4 ta ayol yozdi. Instagram'dan yozdi. Direct degan narsa bor, bilasizlar-a? Qoraka deyapti, erim bo'lib turib yotib qo'ydim, nima qilay deyapti. Shunasmi? Ko'zim chiqib ketdi, hali SMS'ni o'qib. Hali kelayotgan murojaatni ko'rdim. Mana turib telefonimda, erim bo'lib turib shu yomon ishga qo'l urib qo'ydim. Şu yolga kirib qo'ydim. Endi uni ham savoli nima qilsam endi bu gunohni Alloh taolo kechiradi bas. Endi savoli ham boshqacha. Men endi erim bilan o'tdamda taloq tushib qolmadim deb so'raydi. Mayli shunchalik so'rabdi ham. Dardi boshqa joyda. Yo'q, tushmaydi-yu, lekin juda ham og'ir gunoh qilibsiz. Eri bo'lib turib xiyonat qilayotgan ayollar bor ekan. Mana yaqinda yana bitta ayol kishi yozdi. O'zi ittiroq bu gap boshlansa telefonimni olib nima qilib o'qib ham berardim. Mana nima deydi? Hujjati bilan bo'lar. Erim deydi, Rossiyaga ketgan deydi, 6 oy bo'ldi deydi. Rossiyaga ketganiga 6 oy bo'ldi. Endi bilmayman. Bu ahli ilm to'g'ri maslahat beradi, Xudodan qo'rqadi, to'g'ri yo'lga yo'llaydi deb to'g'ri ma'noda yozar ekan. Endi baribir ahli ilmga. Bu nima bu? Imom yoki bir og'zda ilmi bor boshqa deb ichidagi bor dardni aytar ekan. Ahli ilmga shunaqa xalq ishonar ekan-da. Inoyim shu ishonchlaringiz hech suv iste'mol qilmaydi, inoyim joyda. Yozyapti qarang. Erim Rossiyaga ketganiga 6 oy bo'ldi deydi. Lekin bir 4 oydan beri bitta boshqa yigit bilan telefonda gaplashib yuribman, nomlar deydi. Erimga telefonda xiyonat qildim, lekin pastelda dedim. To'shakda xiyonat qilganim yo'q. Menga maslahat bering. Deb yozyapti. Mana shu kecha kunduzda bo'layotgan ishlar. Bekorga aytmadik, bekorga ma'ruza qo'ymadik. Yo'y, erkak jonivor, ketyapsiz, to'rva xaltani olib, 1 yil, 2 yil, 5 yil, 4 yilga Rossiyaga qarab. Ba'da nima bo'lsa, u yotibdi. Shuna muammolardan kelib chiqib, shuna ishlarda borligini bilib, shuna murojaatlardan ha, demak, o'sha Hazrat Umarning fatvolari bekorga bas ekan. Erkak kishi bekorga 4 oydan ortiq ayolini yolg'izlatishi demak mumkin emas deb bekorga fatvo chiqarmagan ekanlar deb ma'ruza qo'yuvdi internetga. So'kish eshitib oldik. Haromi degan yaxshi yaxshi nimalar keldi. U haromi domladi, so'kiyat bitta chol chiqib olib. Men o'zimni gapimni gapirayotganim yo'q. Mana bo'layotgan ish, mana eri 6 oy bo'libdi. Bitta ayol kishi chidamay oxiri bitta bola bilan telefonda yozishyapti. Bir yil yuzinda yotib ham qo'yadi bir yil. Begona bilan ayol kishini ham o'ziga yarasha nafsi bor. O'ziga yarasha u ham odam. Nima qilish kerak? Hech bo'lmasa bir yilda bir kelsin Rossiyada yurgan. 3 yil, 4 yilda ham kelmasa, 2 yilda ham kelmasa. Bu yaxshi emas-da bu. Iloji bo'lsa olib kelsin, iloji bo'lsa olib kelsin ayolini. Bu 4 oydan ortiq ayol kishini yolg'izlatmang degan narsa yana bitta narsa yaxshi. Bu ayol kishining haqqi bu, ayolning haqqi. Endi 4 oygacha bormasak biz erkaklar gunoh bo'lamiz, gunohkor bo'lamizmi degan savollar ham kelyapti. Agar ayolingiz shunga rozi bo'lsa, siz gunohkor emassiz. Mayli dadasi ishlab kelavering. Endi bu yerda ishlaringiz yurishmayapti. Nima qilaylik? Uyda o'nashimiz kerak, bir molxona olishimiz kerak, to'y qilishimiz kerak, o'q qilishimiz kerak deb ayolni o'zi rozi bo'layotgan bo'lsa, siz gunohkor bo'lmaysiz. 1 yil Rossiyada yursiz ayol. Agar ayol talab qilsa, talab qilib qolsa gunohkor bo'ladi. Bu ayol kishining haqqida bu. Shuning uchun nima demoqchiman? Aytmoqchi bizki, bugunlik kecha kunduzda shunaqa gunohlar ko'payyaptiki, fahsh ko'payyapti, zino ko'payyapti, o'g'rilik, birovni haqqini vaqtida bermaslik, qarzdan qo'rqmaslik, shunaqa gunohlar ko'payyaptiki, keyin ustimizga yomg'ir qonlar ham yog'i sekinlashib qoldi. Yomg'ir qorlar yog'maydi aytinglar. Oldingidagi eslaylar, u qanaq ishlar bo'lardi. Hozir qor ko'rmay qo'ydik. Perevalga chiqsangiz qor bor.
Çorboqqa, Chimkentga, Amirsoyga chiqsiz qor bor, boshqa joyda qor yo'q. Toqqa chiqsiz bor. Nima qilaylik? Istig'for aytaylik ajdar. Gunohlarimizdan, gunohlarimizga istig'for aytaylik. Xudodan qo'rqib yig'laylik. Namozlarimizda so'raylik, ey Xudo, qoringdan, yomg'iringdan ber. Bu qor, yomg'ir yog'masa ertaga bunda yozda bu nimasi bor? Ta'siri bor bu. Mani o'zi qishloqda yashaydigan uyimi oldida ariq oqqan. Men bilaman shu ariq hech qurigan emas. Lekin bir yil o'tgan yili undan oldingi yil bir qurisa bir hafta qurib qurib qoldi ariqlar. U suv oqmasa bu rizqda aziz, suv oqmasa qayerda bo'ladi u ekinlarimiz? Bug'doy qana pishadi? Rizqimiz totilib qoladi. O'shaning uchun Xudoga ko'p istig'for aytib, Xudodan so'raylik, qor yomg'irlar so'raylik. Günahlarımızı tan alıp, tavba kılıp, onlardan vazgeçip, onlardan istiğfar edip etkenimizde. Şimdi inşallah üstümüzde kar ve yağmurlar yağadı inşallah. Hemimiz etmişimiz gerek. Bittik de, mescidde tuttu çaldı etkeni bile bu miydi? Hemimiz kısık, şimdi bu lağda halası. Kar ve yağmurlar nasip olsun, ne kadar halası ha? Rızk olsun ilahim. Bizde bendelerde rızk buluyor.